Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli birodarlar. Bu videom xudo xolosa Nexia 1, Nexia 2 haydovchilari uchun bo'ladi. Xo'p, bu knopka bosilib qoladi, orqa taraf bagajnikni ochadigan knopkasi Nexialarda bosilib qoladi, mana shunday bo'lib. Shunga ehtiyot bo'lasizlar. Agar shunday bosilib qolsa, shunday bo'lib qoladigan bo'lsa, bu knopkani almashtirib yuborish kerak bo'ladi. Bagajnikdagi motorchikni kuydiradi, provodalari qizdirib yuboradi, keyin akkumulyatorni o'tkazib tashlaydi shu sababdan. Buni almashtirib yuborsangizlar, yana yangi dim bo'lib turaveradi. Buni almashtirish qiyin emas, shu predhandle blokni olib turib, shuning qo'l suqib almashtirib yuborsa bo'ladi. O'zlaringiz qilsangizlar ham bo'ladi bu ishni. Hech qiyinja yo'q. Yangisini hozir qo'yamiz buni. Bu 40 ming so'm ekan bozorda. 40 ming so'm bilan olsangizlar bo'ladi 40 ming so'm xolos. Shuni almashtirib yuborsangizda yana yangi deb bo'ladi. Salomat bo'lasizlar. Do'stlar, shu o'rinda eslatib qo'yaman. Bu videomizga like bosinglar, ko'proq odamga yetib borish uchun. Bir like sabab yana 5 ta odam ko'rishiga sabab bo'ladi. Bir like bosilgandan keyin 5 odam yetib boradi kaminda. Shuning uchun like bosasizlar do'stlar va agarda yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lsangizlar bizlarga bir yordam bo'ladi, motivatsiya bo'ladi, yana foydali videolarni chiqarishimizga sabab bo'ladi. Salomat bo'lasizlar, rahmat hammalaringizga. Sog' bo'lasizlar. Hozir yangisini qo'ydik mana. Hozir qo'limdagini qo'yib nima qildim. Rahmat e'tiboringiz uchun.